Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kiyim brendi sabab janjal chiqdi. Manba qalampir.uz. Rossiyaning Omsk shahrida 5-iyul kuni maktab o'quvchilari o'rtasida katta urush kelib chiqdi. Janjalning video tasviri internetda tarqaldi. Videorolikda bir guruh o'smirlar yo'nalishli taksi oldida o'z tengdoshlariga hujum qilayotganini ko'rish mumkin. Janjal natijasida bir o'smir miya chayqalishi va bosh suyagining ichki jarohatlanishi bilan shifoxonaga yotqizilgan. Ma'lum bo'lishicha, yoshlar orasida yangi paydo bo'lgan OF guruhi kiyimlarning brendi masalasida tengdoshlari bilan kelisha olishmagan. OFchilar to'da bo'lib, odamlar kam ko'chalarda noto'g'ri kiyimlar kiyganlarni urib do'pposlab ketadi. OFchilar Supreme, Palace, Treasure, Tommy Hilfiger brendlarining mahsulotlarini noto'g'ri kiyim deb hisoblaydilar. Hozircha esa shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Ana mashaka bir oy oldin bizga turadigan dori olgandilar, tugab qoldi. Ichkari vasini yig'dingiz hozir? Yana zakaz qildi, doriga jami 70 kilo oldim o'zi boshida. Avvalas doriga 78 kilo, 80 kilo oldim. Mana sendirib. Hozir qayerda turibmiz aka? Hozir metro Putinada turibmiz. Tavsiya qilaman bolalarga, hammasiga. Mayli, aka, bundan ham katta semirib keting. Aziz do'stlar, bizda semirtiradigan tabletkadan tashqari yana soch soqol chiqaradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, bo'y o'stiradigan narsalar ham bor.